Hayat bu komediya, kim uchun tragediya, hech narsa qilmaydiya, yasha vachacha. Wachacha, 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 waya waya wachacha, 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 vay vaya wachacha. Kızım. Ona o'li soat 5ku. Akang ham 3 ga turadi. Abitdan keyin ha? Akangga zavtrak tayyorla. Abitda turadi baribir. Unga zavtrak nima kerak? Shoqni qilmasin, uyqum qochyapti. Ol qo'lingni, bor ishlaringni qilib yeysan. Qo'l. Jamila. Ayna, endi choy. Muncha molda yeding? Men onamning shahzodalariman. Men dadam malikasiman. Zato onam uyda ko'proq bo'laman, men ko'proq shahzodaman. O'g'lim Misrda. To'xta. Ha? Senmi o'g'lim? Ona qarang bunisi. O'zi tushib ketdi. Hamma ayb senda. Suyuq yopgansan varennini. Allah aytib qo'yay akamga yo'q bo'lib ketgan akamman. Nima qilyapsan? Allah aytayapmi? O'zgani tursa inchalik qilib yana ish buyuradi menga. Ona tursin, suvib kelsin. Mana uyg'otding. Ona faqat men ishlatib yurasiz, asramaysiz ham bir, ha? Chunki sen o'zi yoshligini asrab olganlar. Ona nima shu o'g'lingizni erkalatib yurasiz? Sen ketadigan odam. Kunim shu bochka o'yga qoladi. Onajon. Ha, o'la, ha. 25 ming oyoq kiyim oldim yo'yilgan bozorda. Sen tupoymisanlar? Men 45 mingga paypoq olaman. 25 mingga oyoq kiyim bo'ptimi? Men 18 ming 300 so'm oldim. Bitta bu 3 marta kiyilgan ekan. Lekin rangi ham 2 xil ekan. Razmeri ham 2 xil ekan. Paxta tiqib kiyaman. Endi men sichqondaqa keladi, ha? Arzon oyoq kiyim kiyganda shunday bo'ladi-da. Tupoy kallalar, o'zlaringcha ekonom qilyapmiz. Ha? Arzon oyoq kiyim oldim deb yuribsanlar-da, ha? Bir oydan ishdan olib tashlading. Undan ko'ra bitta originalidan ol, 10 ta tuftasini olguncha. Bu patinkali oyog'ingga havo o'tkazmaydi. Miyangni o'qib gapirmasang ham bo'ladi. Men yeyman. Osh yo'qmi osh? Buni ishlashtirgan o'g'limni qarang mana, ana. Men bitta o'layqa? Aka qo'ying. Sushi shunaqa birinchi marta yegan payting yoqmaydi, ikkinchi marta bo'lmaydi, uchinchi marta xuddi narkomonga o'xshab o'rganib qolasan. Bitta yemasam bo'lmaydi. To'q zahar yo'qadi.